Hozirlik yo uyoli, yo buyoli bo'ladi. 15 metrlik tepalikda turibman. Nimadir bo'ladi. Eksperiment akili. Rostakasma bo'ladi. Ukam, tayyormisan? Yo'q, men tayyorman, lekin kerak emas. Ne'matlik apasini ish qo'z. Ketdi. Woohoo! Ne'matlik aka. To'xtang, mana bu yirtildi. Yo'q, Mana yirtildi. Bu prям yirtilib ketdi mana. Tashlamaysiz, nima tashlamoqchisiz? Riskni oxirigacha ham qilamiz. Gazini bosamiz, ukam. Tavba qildim. Bu odam shoningda qaytmaydi hech nimadan. Ikkinchisi. Woohoo! Uchinchisi. Oo! Voy, sal qoldi boru. Oo! Oo! Ukam, bu Golden Crown baloni, buni ushlamasang bo'lmaydi. Usha. Voy. Uy! Akalar, bu Vetaur tomonidan Golden Crown baloni bo'ladi. Ovoz chiqazmaydi va yumshoqqina balon. 12 razmerdan 17 razmergacha balonlar bor. Shu orada bitta narsani aytib qo'yishim kerak, bunaqa eksperimentlar qilib o'tirmanglar. Biz xavfsiz, hamma ehtiyot choralari ko'rilgan holatda videoga oldik. Golden Crown.